Ya selamun aleyküm Kadir Donlardan siz Master Uz YouTube kanalda sizler ben ise ben hoş itirası olur. Bana bugün Miro Nakamız ve halkımız birge kuruşken projekte yetip gelmemiz. Çünkü digen de ne bakla yapsam bir anda digenle için. Bugün Madine Khan ve Mokhi Gülopam telefon kıyandılı. Tüktü yukarıdan tel yukarıda kuytar işgiriye bu koptu. Çünkü digen de hamsiyalarda kamışke değmesin digerlikler için. Hamsiyeti yutturgen ege ama hamsiyelerde demesi ge. Kuşağını sel yukarıda kuytar koyduk. Tipbanı çünkü tohumunu yapışardı ve tipbeye suyge koyup ki uzları kıbirşardı. O hamsiyeti yutturgenlik için bir zepasını suçun sel bana bak kuytardık. Ve televizörde bunlar ornatı verdik. Kuyup kişi ait oldu oğlan. Televizörde sel balanro ornatı biriyle bollar çürü orada değişkenlik için ornatı verdik. İyi mana yaşınızı da selamlar kurşu olanız. Assalamu alaykum. Hamisha Allohim o'z panohida asray yursin. Shunday bo'lsin nasibda. Jonga ham rahmat, mana. Sog' bo'linglar. Mana shu Mohigul opamiz borlar, biz ko'nglimiz to'q. Nasib bo'lsa mana Guzar opamizga ham, mana Madina xonga ham onalik qilib o'zlari ko'z quloq bo'lib turibdilar. Ro'zg'orchani chiroyli qilib yurib turishibdi nasib bo'lsa. Mana Madina opa ko'rish yo'q. Assalomu alaykum. Kuch sog' bo'linglar. Yaxshi sizlar. Rahmat hammaga shuncha qo'llab qo'yganingiz uchun. Urushdagi sizga rahmat. Sog' bo'lingizlar, rahmat. Bunda vaqt ajratib kelganingiz uchun katta rahmat. Endi sal kechroq qolishimizga to'g'ri keldi, chunki deganda voyaga ishda edim. Shuning uchun sal kech qoldim, lekin Mohgul opamiz chaqirdilar, kechqurun nima qilyapsan bu yerda? Deganlar uchun-da. Mohgul opamiz shu yerda, Madina xonim, Guzar opamiz ham chaqirdi. Mana televizorda mana bu o'rnatib qo'yganmiz, shunday. Endi menga gitara deb aytyapti hozir. Ha, tikish boshimni ustida turmasin deyishgandi. Tikish boshimni ustida tursa agar bolalar yiqitib yuborishi mumkin. Shuncha pulga olingan narsalar deyishgandi va devorga chiroyli qilib qo'yib qo'ymiz. Tuk bo'ldi. Nasib bo'lsa antenna o'tdi, ichkariga kirdi. Mana antennamiz Miron akamiz aytgandi-da, bor to'g'irlab qo'ydiganda Miron akamiz bir ikkita bizneslar bilan, ishlar bilan bo'lib yuribdi-da, shuning uchun o'zim kelaverdim. Endi shuni ham video qilib yotasanmi deganlar uchun bu sog'inganlar bo'lsa Madina xonni hozir turmush tarzlarini bir yana ko'rsatib qo'yamiz va plastik kartalarni qo'yib qo'yamiz azizlar. Madina xonga endi nima deydi, hozir hech qayerda ishlamayaptilar, ikkita farzandlari boquvchisiz va hali bola puli ham olmaydilar. O'sha dokumentlarni Mohopa bilan birgalikda to'g'irlab olgunlaricha va ko'zlarini zrinasiga o'sha nogironlik ham yoki nimagadir yordamga chiqqunlaricha baribir xarajat kerak bo'ladi. O'shaning uchun o'sha saxovat pensiya insonlardan iltimos qilamizki, qo'llaridan kelgancha albatta o'z yordamini ko'rsatishsa biz xursand bo'lgan bo'lardik. Endi nima deydi, hali yana hovuz qurib beradilar Quvandiq og'amiz ham. Kelib birgalikda hali hovuz ham quramiz. Albatta bir oilaga hovuz bo'lmasa albatta bo'lmaydi. Xuddi shunaqa do'stlarim, o'sha qo'llaringizdan kelgancha yordam qilinglar. Va so'nggi yordam endi kimga qanday? Xudo xolasa mana plastik kartamni raqamini albatta plastik kartani bir ko'rsatib yuboramiz va pastga qo'yib qo'yaman. Pastga rasmga tushirib qo'yib ham qo'yaman. Mana shu kartaga Madina o'ziga albatta bizga kerak emas. Madina xonim o'ziga. Yana nima kamchiliklar bor? Hammasi yaxshi. Yaxshi bo'ldi, emas. Videomiz o'z nihoyasiga yetdi va bitta she'rimiz bor. Madina xonga atalgan. Tinchgina yashashga qo'ying degan she'r. Madina xonga, Madina xon tomonidan yana kimlagadir atalgan she'r. Yaxshiligin bilmang, rahmat ham dema. Xatoyimni poylab avvora bo'lmang, buxtonlar yog'dirib g'iybatim qilmang. Lek meni tinchgina yashashga qo'ying. Yashayin kimsaga tegmay zararim. Sizdek hukmronga emasman g'anim, qornim ochu lekin tinchmas qulog'im.
iltimos tinchgina yashashga qo'ying. Siz bir ko'kda kulgan yulduz bo'lsangiz, jizg'anak bo'lamiz yaqin kelsangiz, hurmatingiz cheksiz mendan so'rsangiz, xo'p keling tinchgina yashashga qo'ying. Osmon qo'lingizda bas kelmas hech kim. Sizga teng bo'lishni bizga qo'ydi kim? Allohimga solib yuribman da jim. İltimos tinchgina yashashga qo'ying. İltimos tinchgina yashashga qo'ying. Bu she'rimizni Madinaxonga atab yozganmiz. Agar yo'qsa, like bosib qo'yasizlar tagiga. Sog' bo'lasiz, salomat bo'lasizlar.